Такой bosib yuboradigan joy. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, propan gaz qo'yilgan, краска lar toza deyapti. Американка fara, оптра стоп, тонировка, видеорегистратор, to'rtta мягкий balon, чехол полик, hamma narsasi qilingan. Narxi 10 800 dollar. Endi mana shuni qarang, holatlar. Holati yomon emas, американка fara, lekin Xitoy qo'yilgan ekan. Bitta yangi originaldan bosib yuborasiz. Hech qisi yo'q. Balon yangi, тонировка bor, ruxsatini qanchaligini bilmayman. Egasidan so'rab olasiz undan. Пробег i kam, 10 oy bor ekan, rostdan. 10 oy ruxsati bor ekan, 10 oy. Mazza-yu. Пробег ini qarang, 55 ming o'zini пробег i deyaptilar, olib borib, любой проверка dedilar. Yana siz ham olib borib, motorini, коробка sini, ходовой ini, краска sini полный ko'rib, tekshirtirib olasiz. Tuning magnitofon qilingan, taxminan magnitofonni boshqa joydan akamiz uxlatganda, chunki подсветка si boshqacha, tabloniki boshqacha. Xo'sh, orqalari ham yomon emas, yili ham mana дырка si 20 turibdi. Holat yaxshi, оптра стоп. Mashincha o'zi ma'lum, yomon emasligi. Видеорегистратор, краска si toza. Краска si toza, ana shunaqa qoralarini ham narxini bozorda 1,5 so'rab turibdi. Ber karista o'z, yaksonchi o'z. Yaksonchi o'z deb qo'yamiz, to'g'ri? Qarang orqalarini. Aysberg. Do'stlar, agar sizlarga ichimlik suvini tozasi oilangizga, bolalaringizga, gidikchalarga, каша ga aralashtirib berishga suv tozasi kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qilasiz. Yaqinroq kelib. Mana shu nomerlarga telefon qilsangiz, uyingizgacha доставка ni bepul qilib yetkazib olib borasiz. Кулер ga ham bor, 0,5 ham bor, 1 litrligi ham bor. 0,5 deganga xayolingiz buzildi ya. Qarang. Propan gaz. Reklama bo'lib qoldi. Reklama. Bir. Holati yomon emas. Краска lar toza dedilar. O sensor datchik qo'yilgan orqasiga. Коленка sida ozginagina краска si bor ekan. U краска ga kirmaydi, yana ham ko'rib tekshirtirasizlar. 10 800 dollar yana ozmoz xayriga so'rang biron nima. Egasi oxir dedilar. Sog' bo'ling.